ozgina qo'llab-quvvatlov, moddiy ko'mak yangi biznes uchun imkon beradi. Davlatimizning qo'llab-quvvatlash natijasida bugun ko'pgina fuqarolarimiz tadbirkorga aylanmoqda. Yaqindagina chet eldan qaytib kelgan, davlatimiz tomonidan yaratilgan imkoniyatlardan samarali foydalanayotgan xotin-qizlarimiz haqida bugun suhbatlashamiz. Shu maqsadda bugun biz Bo'zachi mahalla fuqarolar yig'iniga tashrif buyurdik. Shu vaqtgacha Rossiya davlatida ishlab yurgandim. Mahalla xodimlari bilan suhbatlashdik telefon orqali va shular asosida men o'z yurtimga, mahallamga qaytishga qaror qildim, keldim. Subsidiya orqali tikuv mashinalar berishdi, menga ko'maklashib, ishimni rivojlantirishimga yordamlashishdi. Shundan so'ng men yakka tartibdagi ishimni boshladim. Xotin-qizlarimizni o'z yonimga chaqirib, 5 kishini ish bilan band qildim. Tadbirkorligimni yanada kengaytirish niyatida maqsadimni oldinga qo'ydim. Faqat tikuvchilik bilan emas, go'zallik salonimni ham ochishga muvaffaq bo'ldim. Hamda xotin-qizlarimizga ajoyib taqinchoqlar tayyorlashni ham yo'lga qo'yganmiz. Faqat chet elda emas, shu yurtimizda ham yaxshi daromad olsa bo'lar ekan, men bunga ishonchim komil bo'ldi. Eng avvalo asosiysi shuncha sharoit yaratib berganliklari uchun prezidentimizga kattakon rahmat aytaman. Men mart oyida Rossiyadan kelib, tikuvchilik ishini boshlashimga mahallamiz tomonidan mashinkalar berildi. Uyda tikuvchilik faoliyatini olib boryapman. Bolalarim oldida bolalarni nazorat qilib, tikuvchilik ishlarini amalga oshiryapman. Bu bilan oilamga qo'shimcha daromad keltiryapman. Oyda 2-3 million atrofida daromad qilyapman. Buning uchun bizga imkoniyat yaratib bergan davlatimiz rahbariga minnatdorchilik bildiraman. Muxtasar qilib aytganda, inson qadri ulug'langan yangi O'zbekistonda hech bir fuqaro e'tibordan chetda qolmaydi. Zero, inson qadri har narsadan ustun.